Ulgurmadim, ulgurmadim otam baxtin ko'rishga. Otam meni g'am chekardi bizni deb yoz o'qishga. Og'risa ham, qiynalsa ham borardi biz deb ishga. Ulgurmadim, ulgurmadim otam baxtin ko'rishga. Doim kulib yurardi, og'rimasdi hech yeri. Keyin bilsam og'riganmish 4-5 yildan beri. O'tirardi kechalari bir nuqtaga qarab, men esa xo'p kezardim sochlarimni tarab. Cho'ntagimda pul bitmas, qayerdan kelar pullar? Narxiga hech qaramay Va bolalar qachondan beri kelmadi? tunlar. Bir yil bo'ldi, Sanog'ini sanamay Bir o'zi yashaydi shu uyda. Bu otamni yemasdan to'plagan puli emish. Qanchadan beri bu uyga yashaysiz bir o'zingiz? Bir 20 yildan oshdi. Qishqa endi qish ham chiqadi-da, yangi Yo'q, yil. qishga o'zi issiq bo'ladi, Ha. yozga salqin. Shupur qilish kerak onasi. Bir o'zim qil. Hammasi. Nechinchi yil siz bu? 55. 55. Va yangi yil 71 oyoq. 71 bo'ladi. Yangi yil. Va bo'sh vaqtingizda shuni chalasizmi faqat? Ha? Bo'sh vaqtingizda shuni chalasizmi? Nima chop, Ha, chap dast ekanda aynan. chop. Ha. Assalomu alaykum. O'sha bir inson taniganlar bo'lsa kerak. Men to'rt aeroflotda лётчик. Aha. Odamlar Bachchaligimga shu yerga bordim. Komandirim biladi. Bachaligingizdan shu yerda yashaysizda. O'g'illar sinaga. Ha, o'zingiz shu yerda yashaysizmi? O'zim shu yerga endi nima qilaman, iloji. Hmm. Shuncha uy, buni qarang, ancha ancha uy. Assalomu alaykum barchaga, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Kechagi videodan keyin hamma yozdi, boboni manzilini bering, to'liq videoni qo'ying deb. Karta qo'ying deb so'rashganlar ham ko'pchilik. Akalar, biz karta qo'ya olmaymiz. Taklif bo'lish kerak karta qo'yish uchun. O'shaning uchun kimni qo'lidan kelsa amaliy yordam bersin. Qo'lingizdan kelmasa shart emas. Videoni tarqatsangiz o'shaning o'zi yetadi. O'sha atrofida g'isht zavodlar ko'p, g'isht olib kelib bersa bo'ladi, sement, boshqa temir tersak o'sha narsalarda yordam bersalaringiz yaxshi bo'lardi, qo'llaringizdan kelsa. Qo'lingizdan kelmasa hech qanaqa majburiy joyi yo'q uni. Rahmat sizlarga, videoni ko'rishlaringiz mumkin mana.